bir kuni bir er xotin uyda zerikib bir biri bilan bahs bir, bir, bir boylabdi garov o'ynabdi eri xotiniga aytibdiki xotin ke bugun bir garov o'ynaymiz agar kim yutqizsa yutganni xohlagan bitta tilagini bajaradi xotin aytdiki mayli nimadan o'ynaymiz shu bugun uyimizga kim kelsa eshikni ochmaymiz kim birinchi bo'lib eshikni ochsa o'sha yutqizgan bo'ladi mayli debdi kelishdik hamma o'zini ishini qilishda davom etibdi oradan biroz vaqt o'tgandan keyin eshik qo'ng'irog'i jiringlabdi xotini yugurib borib qarasa erini otasi bilan onasi ya'ni qaynonasi bilan qaynotasi turibdi eri aytibdiki xotin man roziman garov garrov eshikni ochma haligi bechora ota ona eshikni звонокini bosibdi bosibdi eshikdan hech kim chiqmagandan keyin ortiga qarab ketib yuboribdi yana biroz vaqt o'tibdi kechga yaqin yana eshik qo'ng'irog'i jiringlabdi xotin yugurib borib qarasa bu safar o'zini ota onasi turgan ekan eri aytibdiki xotin garov garov man o'zimni ota onamga ochtirmadim eshikni agar san ochsang yutqizasan shunda xotini kulib ey dadasi yutqizsam sizga yutqizibmanda baribir ham shundoq ham aytganingizni qilamanu deb eshikni ochibdi haligi ota onasi kiribdi mehmon qilishibdi jo'natib yuborishibdi xullas haligi xotini erini bitta tilagini bajaribdi oradan to'qqiz oy o'tib qiz farzandli bo'lishdi eri endi haligi shunaqa xursand bo'libdi shunaqa xursand bo'libdi shunda xotini so'rabdida ey dadasi nimaga xursand bo'lyapsiz ikkita o'g'lingiz tug'ilganda ham bunaqa xursand bo'lmagansiz nimaga qizga shunday xursand bo'lyapsiz desa ey xotin bu ikkita o'g'lin man borganda eshikni ochmaydi mana eshigimni ochadiganim tug'ildi deb shunaqa xursand bo'lgan ekan o'shaning uchun odatda qiz bola otasi bilan onasiga juda mehribon bo'ladi ayniqsa otasigada shuning uchun qadrdonlarim qiz farzandi borlar xursand bo'linglar